Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekistonda 27-oktyabr muhim siyosiy jarayon. Qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar bo'lib o'tadi. Bugungi bizning mehmonimiz O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasi raisi, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, O'zLiDeP fraksiyasi rahbari Aktam Hayitov bo'ladilar. Xush kelibsiz Aktam Ahmatovich. Aktam Ahmatovich mana siyosiy saylov jarayonlari qizg'in pallasiga kirishni boshladi va kuni kecha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylovda ishtirok etishga ijozat berish bo'yicha qaror qabul qilindi. Aytingchi, partiyaning keyingi qadamlari qanday bo'ldi? Assalomu alaykum. Markaziy saylov komissiyasi partiyamizga joriy yilgi saylovlarda ishtirok etish uchun ruxsat e'lon qildi. Endigi qadamlarimiz birinchidan biz shu kunlarda o'zimizni saylovoldi dasturimizni xalqchil va yangiliklar bilan boyitgan holda uni qabul qilishga tayyorlab olishimiz kerak. Jarayon ketyapti. Buning ustida biz ish olib boryapmiz. O'tgan yil, bu yil, chunki qaysi yangiliklar, qaysi yo'nalishlarni biz saylovoldi dasturimizga kiritamiz. Chunki bizni partiyamizni asosiy elektoratiga manzur bo'ladigan, xalqimizni og'irini yengil qiladigan, muammolarni hal qiladigan muhim tashabbus va g'oyalarni saylovoldi dasturiga kiritayapmiz. Ikkinchidan, tashkiliy masalalar shu kunlarda, chunki mana ruxsat olinishi bilan biz imzolarni topshirdik. Shuni saylovga qatnashish bilan bog'liq barcha jarayonlar talab darajasida tashkil etilgandan keyin endigi vazifamiz joylarda boshlang'ich partiya tashkilotlarimizda, tuman tashkilotlarimizda, viloyat darajasida konferensiyalarimizni o'tkazib olishimiz kerak. Bu hisobot saylov konferensiyalari. Bu 2019-2024 yillarda amalga oshirilgan ishlarimizni saylovchilarimizga yetkazishimiz kerak. Ularni oldida hisob berishimiz kerak. Va mana shu jarayon endi amalga oshadi. Birinchidan 15 mingga yaqin bizni boshlang'ich partiya tashkilotlarimiz. Har birida mana shunday hisobot saylov konferensiyalarini o'tkazib, ham saylovoldi dasturimizga asosiy qo'shimcha va takliflarni olib, mana shu muhokamalarda biz shu ishlarni tashkillashtiramiz. Uchinchidan, biz shu kunlarda shu siyosiy jarayonlarga o'zimizni tayyorlash bo'yicha tashkiliy masalalardan o'zimizni kongressimizni o'tkazishga jiddiy tayyorgarlik ko'ryapmiz. Chunki bu kongressda qator masalalarni biz muhokama qilamiz. Eng muhimi, bu yilgi saylovoldi dasturimizni ham mana shu kongressda muhokamasiga kiritib, uni tasdiqlab, undan keyin saylovchilarimizga e'lon qilamiz. Va shu bilan birga o'zimizni 27 oktyabrda bo'ladigan saylov jarayonlariga bo'ladigan tashkiliy masalalarimizni ham ushbu kongressda biz muhokama qilib, qarorlarimizni qabul qilamiz va shuni shu yo'nalishda ishlarimizni tashkil etamiz. O'z umuman saylovlarda mana shu saylovchilarimizni eng qiziqtiradigan tomoni bu siyosiy partiyalarimizning saylovoldi dasturlari. Bu yilgi sizlarni partiyangizning saylovoldi dasturlarida qanday asosiy g'oyalar ilgari surilmoqda? Endi biz bu hali aytganimdek, birinchi navbatda bugun bizni elektoratimizni, saylovchilarimizni qiziqtirayotgan muammoli masalalarni biz chuqur o'rganib, ekspertlarimiz bilan birgalikda, endi chunki bu jarayon saylovga tayyorgarlik jarayoni oldingi saylov o'tgandan boshlanganda, bu jarayonda biz amalga oshirgan ishlarimiz bilan birgalikda chuqur tahlil asosida qiziqtirayotgan muammolarga juda katta e'tibor qaratyapmiz. Yaqinda bo'lib o'tgan siyosiy kengashimizni yig'ilishida biz bu yo'nalishda ustuvor vazifalarga ham e'tibor qaratib o'tdik. Birinchidan, bu yil biz asosiy e'tiborni nimaga qaratyapmiz? Birinchidan, bizni partiyamiz islohotlarning izchil davom ettirish tarafdori. Chunki biz 2017 yildan boshlab amalga oshirilayotgan hurmatli prezidentimizni ochiqlik siyosati, erkinlik siyosatini qo'llab-quvvatlagan holda hamda 2030 yilgacha mo'ljallangan O'zbekiston 2030 strategiyasi bu davlatimiz rahbarini oldingi yilda saylovoldi dasturdagi asosiy g'oyalar mujassam etgan hujjat, muhim hujjat, mana shu strategiyada belgilangan vazifalar, maqsadlarni izchil amalga oshirish va uni ro'yobga chiqarish bo'yicha mas'uliyatni zimmasiga olgan partiyamiz. Shu bilan birgalikda nima masalalar biz uchun ustuvor bo'lyapti? Birinchi, albatta, bu kambag'allikni qisqartirish masalasi.
Bu juda ham muhim masala. Ayniqsa yoshlarimiz o'rtasida ishsizlikni kamaytirish buni asosiy omili bo'lgan. Tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlash. Ya'ni juda katta marra olingan 2030 yilga qadar yalpi ichki mahsulot hajmini 2 karra oshirish. 160 milliard dollarga yetkazish masalasi yoki jon boshiga 4000 dollarga yetkazish. Va bu marrani amalga oshirish uchun yuqori iqtisodiy o'sish va har bir insonni salohiyatini ishga solish. Mana shu saylovoldi dasturimizdagi muhim yo'nalish va buni amalga oshirish uchun biz albatta tadbirkorlikni rivojlantirish, qo'llab-quvvatlash bo'yicha muhim yo'nalishlar, normalarni taklif qilyapmiz. Birinchidan, amalga oshirilayotgan ishlar bu soliq yukini kamaytirishga qaratilgan va soddalashtirish, soliqqa tortish tizimini, tadbirkorlarga qulaylashtirish, byurokratik to'siqlarni kamaytirish. O'tgan 5 yil davomida 120 dan ortiq litsenziyalar, ruxsatnomalar bekor qilindi. Va biz bu jarayonni yana ko'rib chiqdik. Chuqur tahlil asosida yana 100 dan ortiq yo'nalishlar turibdiki, davlatni aralashuvini cheklash, raqobatga imkoniyat berish va turli xil yo'nalishlarda kichik biznesni, o'rta biznesni imkoniyatini oshirish masalasi. Va albatta biz biznesni qo'llab-quvvatlash bo'yicha monopol faoliyatini cheklashga qaratilgan, davlat mulkini xususiylashtirish jarayonini yana ham tezlashtirishga qaratilgan va eng muhimi iqtisodiy subyektlarning faoliyatiga aralashuvini keskin cheklashga qaratilgan aniq takliflarimiz bor. Bu iqtisodiyotni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ustuvor tarmoqlarga ham e'tiborni kuchaytirishga qaratilgan ishlarni davom ettiramiz va oilaviy tadbirkorlik rivojlantirish mahallabay dasturlar. Endi har bir mahalla bo'yicha master rejalar ishlab chiqish. Ya'ni uni ustuvor yo'nalishi. Mana hozir Sayxunobod tajribasi, Rijdivon tajribasi, Uyich tajribasi, Yunusobod tajribasi, Zarbdor tajribasi degan tajribalarni joriy qilish bu o'ziga xos har bir mahallada yangi loyihalar. Bitta Sayxunobod tajribasining o'zi ham mahalla va xonadon misolida 10 dan ortiq yangi mikro loyihalarni amalga oshirish va buni butun mamlakatga joriy qilish. Shu orqali ham millionlab oilalarni daromadini hozirga nisbatan 2-3 barobar oshirishga qaratilgan aniq vazifalar. Darhaqiqat, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan mana shu tadbirkorlar kuni deb e'lon qilindi, qonun qabul qilindi. Tadbirkorlarimiz davlat rahbarini shu tadbirkorlar kunida beradigan mukofotlar desak ham bo'ladi. Bu juda katta bir yengillik, imtiyoz, imkoniyat, muammolar yechimiga qaratilgan bir katta bir yo'naltiruvchi bir dasturiy ham hujjat shuni yakuni bilan bo'ladi. Dasturiy hujjat. Bu muammolarni yechimga qaratilgan ham tadbirkorlikni imkoniyatlarini yana ham ishga solishga qaratilgan va biznes bilan davlatni bir ochiq muloqoti desak bo'ladi. Men shunday deb tushundim va Sayxunobod tajribasini esladingiz, davlatimiz rahbari o'zlari tashabbus qilib eng chekka bir rivojlanish og'ir bo'lgan tumanga borib ko'rib bir mahorat darsi qilib har bir xonadon misolida, oila misolida, mahalla misolida rivojlantirish imkoniyatlarini bir yo'l yo'riqqa berdilar-da. Mana shu rivojlanyaptiki, bu mahorat darsi. Biz uchun ham mahorat darsi. Va albatta mana shu qilingan ishlar albatta o'zini samarasini beryapti. Tadbirkorlar bilan uchrashuvda davlatimiz rahbari ko'proq urg'uni tadbirkorlarni bugun qiynab kelayotgan masalalarga qaratdilar. Tadbirkorlikni rivojlantirishga bergan imtiyozlarni qanchalik samarali bo'layotganiga e'tibor qaratdilar. Va yana bir jihati, hozir iqtisodiyotimizni yashirin iqtisodiyotni kamaytirishga qaratilgan choralar qo'llanilayotgan bir paytda muhim tashabbuslarni ilgari surdilar. Bu hozirgi sharoitda davlatni ma'lum bir olayotgan tushumlarini kamaytirishga haligi moyilligi kamaytirishga tomon harakatday tuyulsa-da, lekin yaqin istiqbolda tadbirkorlikni rivojlantirish orqali iqtisodiyotni barqaror qilishga imkoniyat. Bu qaysi sohada? Bu umumiy ovqatlanish sohasida muhim tashabbuslarni ilgari surdilar.
Çünkü halkımız şu sahada bu restoran biznesi deyizmi, oshxona biznesi bu yurda nisbatan yukarı bo'lgan nimani ochiqlashga bo'lgan. Yangi tashabbuslar bu keşbek tizimi bilan bog'liq, soliqlar bilan bog'liq imtiyozlarni berdilar. Juda ham muhim çünkü bu soha katta bandligini ta'minlayapti. Bu bandligini ham endi ochiq holda ta'minlashga imkon beradigan soha bu bizni elektoratimizga ham juda qo'llab-quvvatlaydigan bir yangi vositalar yoki qurilish sohasiga imkoniyatni oshirish. Turizm, xizmatlar sohasiga e'tiborni ko'paytirish. Bu orqali ish joylarini ham ko'paytirishga imkon bo'ladigan yangi loyihalar ilgari surildi. Bu juda ham muhim loyihalar va bu loyihalarni amalga oshirish orqali ming-minglab qo'shimcha yangi tadbirkorlik subyektlarini paydo bo'lishiga imkoniyat yaratadigan. Va shu bilan birga yana bir chaqiriq qildilar, davlat bilan biznesni ochiqligi. Bu davlat uchun ham ochiq siyosat, biznes uchun ham. Biznes uchun shaffof, erkinlik, biznesga ochiqlik kerak, qonunlarni barqarorligi kerak va shu bilan birga bir adolatli soliq kerak. Mana shunga hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan mana shu 15 misol uchun bo'lib-bo'lib to'lash yoki moliyaviy jazoni qo'llash kerak bo'lgan holatda ham birinchi marta ularni kechirish imkoniyat berish. Bu ham tadbirkor bilan davlat o'rtasida o'zaro ishonchdi. Eng muhimi prezidentiga ishonchini oshiryapti. Tadbirkorlar davlat rahbariga ishonyapti. Tadbirkorlar qonunga ishonyapti. Tadbirkorlar erkin biznes qilib, daromadini ko'paytirib, ochiqlikka chiqishga ishonyapti. Mana shu ishonchni kecha bo'lgan muloqotda yana ham sezdik. Bularning erkinligi, ularning yangi tashabbuslarini oldinga surayotgan. Bizning partiyamiz endi buni qo'llayapti. Qo'llash kerak, qo'llaydigan qonunlar, qo'llaydigan sharoit yaratish bo'yicha yaxshi qonunlar qilish bilan davlatimiz rahbarini tashabbusini ilgari surishga yordam beramiz. Davlatimiz rahbarini tashabbuslarini o'zimizning dasturlarimizga singdirgan holda mana shu tadbirkorlarimiz, bizning asosiy elektoratimiz-ku, tadbirkor, ishbilarmon kishilar, bularni qo'llab-quvvatlashga yoshlar, yoshlarimizni biznes loyihalarini, biznes tashabbuslarini ko'paytirishga bo'lgan intilishlarini biz rivojlantirib beramiz yoki davlat rahbari davlat xaridlarini yana ham qulaylashtirib beramiz dedilar. Juda muhim tashabbus. 250 trillion so'mlik davlat xaridlarida kichik biznes ulushini oshirish. Chunki bu biznes rivojlanishiga juda katta turtki bo'ladi. Yoki investitsiyaviy faolligini rivojlantirish. Banklar bilan, moliyaviy intizom bilan, moliyalashtirishni ham yangi shakllarga imkoniyat qilib berish. Bu mikromoliyalash banklari, mikromoliyalashga sharoit yaratish, Islom banki yoki islomiy moliyalashtirish, o'zaro kooperatsiya asosida moliyalashtirish, ulushni oshirish masalalari ham qo'yildi. Bular ham biznesni kengaytirishga imkon beradi. Eng asosiy narsa, men xulosa qilgan narsa, davlat bilan biznes o'rtasida ishonch oshib boryapti. Bu ishonchni prezidentimiz oshiryapti. Kafolatlari bilan, farmonlari bilan bu ishonchni qonunlarimiz oshiryapti. Bu ishonchni bu qonunlarimizni hamma joyda, O'zbekistonning hamma joyida bir xil bo'lishi bilan. Mana konstitutsiyaga kirishi bilan qator kafolatlar va bu konstitutsiyaviy kafolatlar endi qonunlarimizni o'zining aksini topishi bilan. Va agar shu ishonch qayerdadir putur yetkaziladigan bo'lsa, u davlat tashkiloti bo'ladimi, boshqa bir aralashuvchi bo'ladimi, jazoni muqarrarligi kuchayishi bilan va tekshirishni qat'iy cheklanishi bilan. Qayerda biznes u vijdonan yondashib, ya'ni vijdonli biznes bo'lib, davlatni oldidagi mas'uliyatini ham his qilayotgan bo'lsa, uni davlatning kafolati ko'payishi bilan, kuchayishi bilan o'zining aksini topyapti. Shuning uchun biz partiyamizni faollari, deputatlari mana shu qator qonunlar o'zgaradi endi yana bu qonunlarni tezroq qabul qilish, ularni ijrosini amalga oshirish bo'yicha, biznesga berilgan kafolatlarni yanada kuchaytirish bo'yicha biz yana ham faol bo'lamiz. Va bo'lajak saylovoldi dasturimizda ham mana shu muhim tashabbuslarni amalga oshirilishi bo'yicha faol ish olib boramiz. Va bu o'z aksini topadi. Albatta bu islohotlarning ishchil bo'lishi oldimizga qo'yilgan katta marra, ya'ni va'da emas, biz natija uchun ishlashimiz. Mana shu berilgan va'dalar amalga ko'chishi uchun biz bor kuchimizni, salohiyatimizni ishga solamiz. Partiyamizni faollari bilan, deputatlari bilan birgalikda. Bu masalada o'zlik deb prezidentimizning tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, tadbirkor ishbilarmon kishilarni ishonchini yana mustahkamlashga o'zining faol hissasini qo'shadi.
Va albatta bizning dasturimizda yoshlar masalasi ustuvor aks o'rin tutadi bu dasturimizda. Oldinga nisbatan ancha kengaygan. Bugun yoshlarimizni qiziqtiradigan masala nima? Birinchi, ish bilan ta'minlash masalasi, daromadli mehnat. Ya'ni ishsizlik darajasini mumkin bo'lgan eng past darajaga tushirish bizning maqsadimiz bo'lib turibdi va bu borada har yili 500 ming barqaror ish o'rinlarini yaratish va 1 million insonlarga daromadli mehnat bilan band bo'lish uchun sharoit yaratish. Bu juda katta reja, juda katta maqsad va bu borada biz o'qitish, o'rgatish, zamonaviy kasblarga o'rgatishga juda katta e'tibor qaratamiz. Biz 1 million yoshlarga zamonaviy kasb hunar o'rgatishni mana shu keyingi saylov davrida biz o'zimizga maqsad qilib olganmiz. Buni moliyaviy manbalar va yoshlarni hayotga qiziqishini qo'llab-quvvatlash, innovatsion yo'nalish, ilm-fanga e'tiborni kuchaytirishga juda katta e'tibor qaratyapmiz. O'tgan davrda 3 barobarga ko'paygan bo'lsa, ilm-fan innovatsiyaga mablag' ajratish, bu safar biz mana shu 10 barobarga ko'paytirishni moliyaviy manbalarini oshirish, ya'ni innovatsiyasiz rivojlanishni tasavvur qila olmaymiz. Bu yerda ham sun'iy intellekt, ham startap loyihalar, ham mana shu yo'nalishda biz qonun qabul qilganmiz, innovatsion faoliyatni qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'tgan chaqiriqda bu qonunimizni ham ko'rib chiqib, yana ham takomillashtirib, mana shu zamonaviy moslab, chunki bu sohada qaysi mamlakat ko'proq imkoniyat va moliyaviy sharoit yaratadigan bo'lsa, o'sha mamlakatda rivojlanish kuchli bo'ladi. Biz buni juda ham yaxshi anglaymiz. Bu IT yo'nalishi ham, bu zamonaviy ishlab chiqarishlar, startap yo'nalishlari va bu yo'nalishlarda aniq-aniq loyihalar. Bizning dasturimizda ta'lim va tibbiyot alohida o'rin tutadi. Sifatli ta'limsiz biz taraqqiyotga erisha olmaymiz. Shuning uchun sifatli ta'lim bu oldimizga maqsad qo'ygan edik. Bolalar bog'chalari bilan maktabgacha ta'lim bilan qamrovni ko'paytirish va buni 100% ga chiqarish endilikda. Biz ancha sezilarli natijaga erishdik shu yo'nalishda va oliy ta'lim bilan qamrov masalalari ham hozir mana 40% dan oshgan bo'lsa, buni 50% ga yetkazish maktab bitiruvchilar bilan va ta'lim sifatini oshirish, ta'limda zamonaviy dual tizim, ya'ni kasb maktabni o'zida kasb hunar bilan ta'minlash masalalarini qo'ysak, biz bir yo'la daromad topadigan qatlamni, daromad ko'payadigan qatlamni maktabda bitirayotgan paytda shakllantirish imkoniyatiga ega bo'lamiz va o'quvchi o'rnini ko'paytirish. Maktabda hozir muammolar o'quvchi o'rni va bu o'quvchi o'rnini ham o'sha sifatli natijaga yo'naltirilgan. Eng muhimi pedagoglarni biz unutmasligimiz kerak. Ularning oylik maoshlarini oshirish, o'quv sharoitini zamonaviylashtirish va ish sharoitini yaxshilashga ham biz juda katta e'tibor qaratamiz ta'limda. Va shu yo'nalishda oliy o'quv dargohida o'qiydigan yoshlarimiz ham bizning e'tibor markazimizda bo'ladi. Mana shu davrda 150 ming yotoq o'rinlarini ta'minlash. Chunki boshqa shaharlarga kelib, katta-katta markazlarga kelib o'qiydigan yoshlarimiz albatta yashash sharoitini yaxshilash bo'yicha ishlashimiz kerak bo'ladi. Va albatta bizning e'tiborimizda tibbiyot masalasi. Tibbiyot masalasi bu sifatli tibbiyot bu insonlarning umrini uzaytiradi. Shuning uchun bu yerda biz sug'urtalash tizimi tezroq joriy qilish, lekin o'zimizni xususiyatimizni inobatga olgan holda va yoshi ulug' insonlar ham bizning e'tiborimiz markazda bo'ladi, ya'ni kafolatlangan sifatli ijtimoiy xizmat. Mana shu masala juda ham muhim. Bu yerda ham pensiya ta'minoti masalalari, uni zamonaviy isloq qilish ham qarilikda hayotni bir yaxshi o'tkazish uchun sharoitini yaxshilash bo'yicha ham biz aniq-aniq takliflarimizni kirityapmiz dasturimizga. Bu yo'nalish ham qoladi. Endi dasturimizdagi yana bir muhim yo'nalish bu ijtimoiy soha bilan iqtisod ikkalasini uyg'un holda olib boryapmiz va biz davlat xizmatlarini samaradorligini oshirish, ya'ni mana o'tgan davrda 600 dan ortiq davlat xizmatlari bir oyna tamoyili asosida qulaylik yaratildi xalqimizga, tadbirkorlarga emas. Bu jarayon yana davom etadi. Davlat xizmatini yana ham qulaylashtirish va pastga yaqinlashtirish bo'yicha bizda aniq-aniq rejalarimiz bor. Shu dasturimizda hozir 5 ta katta maqsad, 500 vazifa biz e'lon qildik va yana bu 500 vazifa qamragan. Qaysi bir qatlam yo'qki,
jamiyatimizda yashaydigan bizni dasturimiz aloqador bo'lmasa, shuning uchun dasturimizda mana shu yo'nalishda bu sport rivojlantirish masalalari ham, davlat xavfsizligi masalalari ham, boshqaruvni takomillashtirish, kelgusida uni ixchamlashtirish va shu bilan birga samaradorligini oshirish, yashil iqtisodiyot masalalari, suv tejamkorligi, atrof muhit bilan bog'liq insonlarni yashashiga qulaylik yaratish masalalari ham, yashil energetikani qo'llab-quvvatlash katta bir sur'atlarda va uni ulushini 40%ga yetkazish jami bizni energiya ta'minotida va sanoat uchun muhim bo'lgan energiyani barqarorligini ta'minlash va bunda ham tabaqalashgan yondashuvni biz taklif qilyapmiz. Chunki hozir energetika bo'yicha birinchi qadamlar qo'yildi, muhim qonunlar qabul qilinyapti. Bu yerda ham biz mavsumiylikni hisobga olgan holda, oila xonadonni hisobga olgan holda, tadbirkorlik subyekti va boshqa subyektlarni inobatga olgan holda mana shunday bir aniq takliflarimiz bilan mana shu dasturimizni boyitgan holda biz taklif qilamiz. Jarayon davom etyapti. O'zi bilasizmi, 2024-yil dunyoda rekord darajada saylovlar o'tkazilganligi bilan tarixda qoladi. Ya'ni bizdagi ma'lumotlarga ko'ra 97 ta mamlakatda turli darajadagi u yoki bu prezidentlik yoki parlament saylovlari o'tkazilar ekan, unda 4.2 milliard aholi mana shu saylovlarda ishtirok etadi. Xususan O'zbekistonda ham. Endi bilasiz, saylovlarda o'sha turli siyosiy texnologiyalardan foydalanishadi. O'tgan parlament, O'zbekistonda bo'lib o'tgan parlament saylovlarida ham juda qizg'in bo'lgan parlament saylovlarimiz, o'ziga xos bo'lib o'tgan turli siyosiy texnologiyalardan foydalangansizlar. Bu yil mana shu saylovlarda qanday, mana shu saylovoldi tashviqotda qanday yangi usullardan foydalanmoqchisizlar? Rahmat. Endi bu to'liq ochish imkoniyati yo'q. Hozir albatta bu jarayon har bir partiyani o'zini uslublari, lekin ayrimlariga to'xtab o'taman. Bu birinchi, hozir ko'proq saylovchilarimiz, ayniqcha yoshlarimiz, faol yoshlarimiz ishtirok etayotgan yosh ulug' insonlarimiz ham hozir internetdan juda yaxshi foydalanyapti. Foydalanuvchilarimiz soni aholimiz soniga tenglashgan, bu degani juda katta bir resurs bu internet orqali axborot tarqatish. Buni eng samarali, eng qulay va sodda usullaridan foydalanyapmiz. Foydalanishda bir maqsad ham hozir jarayonda ketyapmiz. Bu ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zimizni g'oyalarimizni yetkazish va shu jarayonda har bir qatlamga o'ziga xos bo'lgan shiorlarimiz bilan qisqa, lo'nda, aniq. Har bir inson saylovchi aytadi-da, bu partiya menga nima beradi ertaga g'olib bo'lsa, mana hayotimda nima o'zgaradi degan savolga javobni biz berishga hozirdan o'ziga mos. Misol uchun yoshlar, yosh oilalar uchun nima bugun qiziq? Uy joy qiziq. Ular yaxshi uy joyga ega bo'lsa, arzon ijara bo'lsa, misol uchun, demak biz dasturimizda 1 million uy joyini qurishni juda katta marrani olyapmizda. Bu yana ma'qul keladigan narxlarda yoshlarga imtiyoz bilan, demak buni singdirish yo'li shu yoshlarga tegishli axborotni biz yetkazib berishimiz kerak. Ijtimoiy tarmoqlar orqali, bu Instagram deysizmi, Facebook tarmog'i orqali, Twitterdagi tarmoq orqali, Telegram messenjeri va mana shu orqali ham o'zimiz saytimiz, ommaviy axborot vositalari orqali mana shu ma'lumotlarni yetkazib berish. Bu bitta yo'nalish, shuning uchun biz saytimizni mutlaqo yangiladik. Yangi sayt, yangi platformaga o'tdik. Ikkinchi bir yo'nalish, pastda biz an'anaviy usuldan voz kechayotganimiz yo'q, oilalar bilan ishlash, xonadonlar bilan ishlash. Bu yil mana e'lon qildik o'zimizni siyosiy kengashimizni majlisda, yaqinda bo'lib o'tgan majlisda 3 million xonadonga kirib chiqish saylovoldi dasturimiz tashviqoti bilan. Bu orqali biz har bir oilada 4-5 nafar saylovga aloqador bo'lgan insonlarni o'zimizni g'oyamiz bilan qurollantirib, aynan bu usul ham o'zini samarasini yo'qotgani yo'q. Albatta biz bu ko'proq xonadonlar, ko'proq jamoalar, chunki bizning boshlang'ich partiya tashkilotlarimiz yetarlida, har bir mahallani to'liq qamrab olishga va boshlang'ich partiya tashkilotimizning kuchi, ko'ngillilarimizning kuchidan bu yo'nalishda kengroq foydalanamiz. Va shu yo'nalishda hozir yana bizni shtabimiz ishlayapti. Ilg'or texnologiyalardan qanday foydalanamiz? Biz chet el amaliyotini ham o'rganyapmiz bu yo'nalishda. Qanday yetkazish hali g'oyalarimizni, fikrlarimizni mana shu yo'nalishda ham ish olib boryapmiz. Yana bir qiziq palla, saylovlarning qiziq pallasi bu debatlar. Bu debatlar o'sha har bir saylovning ajralmas qismi. Umuman partiyangiz debatlarga qanchalik tayyor?
Ну, дебат бу мулоқот, бу дебат бу музокара, дебат бу бахс, мунозара. Ўша дебатда чархланади-да бу. Мен ўйлайман, ўтган сайловда тўғри эслатиб ўтдингиз, биз буни ўзимиз танамиздан ўтказиб кўрдик, халқга етказишга ҳаракат қилдик, асосий ғояларимизни. Биз бунга яхши тайёргарлик кўрдик дебатга бу. Чунки аввало дебатга чиқадиган одамларимиз ўзи, мандан тортиб ertaga saylovlarda qatnashadigan nomzodlarimiz, bizning faollarimiz, shu jarayonda partiyamiz g'oyalarini singdirish. Shuning uchun biz bu debatlarga yaxshi munosib tayyorgarlik bilan kiryapmiz. Jamiyatimiz ham shunga moslashdi-da, shuni kutyapti bizdan. Xo'p, saylov oldi qanaqa debatlar bo'ladi, qanaqa bir o'tkir-o'tkir savollarni bir-biriga qo'yadi, qanday qilib partiyalar bir-birini zaif joylarini ochadi, qanday qilib ustuvorligini ko'rsatadi degan savollarga biz mana shu debatlarda javob topamiz va xalqimizga yetkazamiz. Shu debatlarga o'zimiz g'oyalarimizni ham nozik jihatlarini ochib berishga ham harakat qilamiz. Debatlar bu raqobat deb aytingiz. Siz o'zi qaysi partiyani o'zingizga raqib deb bilasiz? Bu yilgi saylov oldi jarayonlarini biz tahlil qildik. Hozir endi ancha vaqtdan beri ishlayotganimizni aytdik-ku. Tahlilimiz shuni ko'rsatyaptiki, hozir partiyalarimiz nihoyatda jonlangan. Yangi-yangi tashabbuslar bilan chiqyapti. O'zini elektorati, saylovchilar sonini ham oshirishga harakat qilyapti. Agar o'tgan saylovdagi jami partiyalarning a'zolari sonini saylovchilar soniga nisbatini olsak, 2 barobardan ziyodga oshdi-da. Har bir partiya o'zini a'zolarining sonini ham ko'paytiryapti va xayrixohlar ham ko'payapti. Men o'ylayman, bu jarayonda hozir har bir partiya munosib tayyorgarlik bilan kiryapti. Biz ham shu raqiblarimizni har bir partiyani misolda ko'ryapmiz-da, biz alohida bittasi yo ikkitasi degan narsa yo'q. Endi har bir partiya o'zini elektorati bilan, o'zini g'oyalari bilan, ayniqsa charxlangan g'oyalari bilan kirib kelyapti-da. Biz ekologiya partiyasini oldin yosh partiya deganmiz, ularni ham a'zolari soni bir necha karra oshganligi yoki Adolat partiyasi ham o'zini sotsial sohada fikrlarini bir o'rtaga tashayotganligi, ayniqsa tanqidiy ruh ko'proq o'zini aksini topayotganligi, Xalq demokratik partiyasi ham shu siyosiy jarayonlarda o'zini elektoratini, manfaatini himoya qilish uchun jiddiy masalalarni qo'yayotgani bugun kun tartibiga va bizni hamkorimiz bo'lgan oxirgi saylovda Milliy tiklanish partiyasini ham o'zini elektoratda saylovchilardan ulushini olishga harakat nihoyatda kuchaygan, chunki u partiyani ham o'zini g'oyalari bor va o'sha g'oyalar qandaydir bir nimada biz bilan hamohang yaqin bo'lsa-da, u ham u partiya ham o'zini ulushini, o'zini hali katta pirogda ulushini olishga harakat qilyapti-da. Shuning uchun biz birorta partiyani bu saylovlarda bir zaifroq deb hisoblamaymiz va munosib raqib deb har birini g'oyasidan kelib chiqib, ularga ham munosib bir raqib sifatida biz turamiz har bir partiyaga va bu saylovlarda ham imkoniyatimizni yana ham oshirish uchun foydalanamiz. O'tgan saylovlarda mana partiyangiz parlamentda 53 ta o'rin egallagan. Bu yil qancha mo'ljal? Marra qanday bu yil? Endi bu yil ishtahamiz kattaroq, sababi siyosiy jarayonni 5 yillik siyosiy jarayondan faol tashabbuslarni ilgari surdik. Misol uchun mana konstitutsiyaviy islohotlar bo'yicha ham xalqimiz juda katta qismi qo'llab-quvvatladi. Bu jarayonda partiyamiz tashabbuskor bo'ldi, boshqa partiyalar Milliy tiklanish qo'lladi, qolgan partiyalar ham qo'shildi. Yoki muhim qonun tashabbuslarini olib chiqdik. Ya'ni bu bilan nima demoqchiman? Bizni 2019 yildagi saylovdan keyingi jarayonimiz, bahs munozaralarimiz Oliy Majlisga ko'chdi, mahalliy kengashlarga ko'chdi-da, chunki saylovdan saylovgacha bo'lgan jarayonda partiyalarning faolligi yangi qonunlar bilan o'zini bergan va'dasini amalga oshirish bilan hisoblanadi-da. Qanchalik oshiradi? Uni birinchi navbatda qonunlar bilan hayotga tatbiq etadi. Keyin nazorat tahlil faoliyati bilan, joydagi ijro bilan-da biz mana shu 53 o'rnimiz o'tgan saylovdagi bu yil ko'paytirish uchun uni anchaga ko'paytirish uchun imkoniyat yaratdik deb o'ylaymiz. Sababi qabul qilgan qonunlarimiz, bergan tashabbuslarimiz, joylarda amalga oshirayotgan ishlarimiz bu raqamni ko'paytirishga bizga zamin yaratyapti. 53 o'rin olganimiz bilan biz bu 35% saylov jami qonunchilik palatasidagi deputatlar sonida 150 deputat. 150 deputatdan 35, biz to'g'ri eng ko'p o'rin oldik.
Lekin bu ham bitta partiyani o'zi saylovoldi dasturida belgilangan vazifalarni o'tkazish uchun yetarli emas. Bitta qonunni o'tkazatgan bo'lsak, kamida 50 plus 1, 50 foiz plus 1. Bu degani 150 nafar deputatdan 75 plus 1, bu 76 ta deputat ovoz berish kerak bitta qonun o'tish uchun. A biz 53 nafar bilan agar boshqa partiyalarni ovozini ola olmasak, hukumat bilan ishlayotgan yoki o'zimiz tashabbus qilgan yoki saylovoldi dasturida e'lon qilgan tashabbuslarni yolg'iz o'zimiz o'tkazishga qiynalamiz. Shuning uchun bu saylovda biz kamida biz qonun o'tkazayotgan ovozni olishimiz kerak. Demak, kamida 76 bo'lishi kerak. Kamida, u eng kamida. Konstitutsiyaviy qonunlarni o'tkazishimiz uchun, ya'ni muhim bo'lgan qator qonunlarni o'tkazyapmiz konstitutsiyaviy maqomdagi. Uning uchun 3 dan 2 qismi bo'lishi kerak. 150 deputatlarni. Shuning uchun marra nihoyatda baland. Biz mana shunga harakat qilyapmiz, sababi bizning saylov oldi dasturimiz keng qamrovli. Biz 2030 strategiyasini amalga oshirishda mas'uliyatini zimmasiga olgan partiyamiz. Bu yerda 10 partiyadan biz markazlashgan partiyadagi mas'uliyatni ham bo'ynimizga olyapmiz. Markazlashgan yo'nalish, ya'ni ijtimoiy masalalar ham biz uchun ustuvor. Endi bu yil mana o'zingiz bilasiz, aralash saylov tizimi, ya'ni yangi saylov tizimi bo'yicha saylovlar bo'lib o'tadi. Bu endi o'sha proporsional hamda majoritar saylov tizimi bo'ladi. Umuman partiyangiz mana shu yangi tizim bo'yicha saylovlarda qatnashishga qanchalik tayyor? Endi bu tashabbusni ham biz oldingi saylovlarda ilgari surganmiz. Saylov tizimini o'zgartirish, aynan proporsional tizimni joriy qilish masalalari bu ham bizni bitta saylovda ilgari surgan saylovoldi dasturimizdagi muhim bir tashabbusda amalga oshgani bo'ldi. Chunki yangilangan konstitutsiyadan keyin saylov qonunchiligimiz yangilandi va shuning natijasida saylovlarni biz aralash tizimini ma'qullab qabul qildik. Bu jarayonga biz tayyormiz. Chunki aralash saylov tizimi partiyalarni yana bir bor sinovdan o'tkazadi. Endi nafaqat nomzod, partiyani nomzodi, endilikda partiyani amalga oshirayotgan ishlari ham bu saylovlarda muhim bo'ladi, chunki odamlar partiyani o'ziga ham ovoz berish kerak bo'ladi, ya'ni partiya aynan shu partiyani ro'yxatiga, partiya tasdiqlagan ishiga. Shuning uchun bu aralash saylov tizimi saylov tizimimizdagi ham yangiliklarda. Bu aralash saylov tizimiga o'tganimiz bu dunyoni rivojlanayotgan mamlakatlari, rivojlangan mamlakatlarning tajribasi asosida odamlarimizni siyosiy faolligini oshirishga undaydi. Shuning uchun bu jarayon ham nomzodlar 75 nafar qonunchilik palatasiga, ham 75 nafar to'g'ridan to'g'ri ro'yxat bilan saylanadigan partiyalarning ovozi juda ham muhim bo'ladi. Bu o'zgarishga ham biz tayyormiz. Bundan tashqari saylov qonunchiligimiz bilan juda muhim progressiv o'zgarishlar bo'ldi. Aynan oldingi saylovda majoritarda 2 tur bo'lardi. Ya'ni 50 foizdan ziyod ovoz olgan kishi to'g'ridan endi nisbiy ko'pchilik. Bu ham saylovdagi bir birinchi nimada bizni bir aralash saylov tizimini ham bir xususiyatini ko'rsatadiki, endi ko'rsatadigan nomzodlarimizni ham o'sha saylovlarda boshqa nomzodlarga nisbatan ustunligini ta'minlab berishimiz juda ham muhim bo'ladi. Aktam Ahmadovich, mana xalqaro press klub har hafta o'sha O'zbekistonimizda turli hududlarda so'rovnomalar o'tkazilyapti saylov bo'yicha. O'sha saylovchilarimizga u yoki bu savollar bilan murojaat qilyapmiz. Mana shu savollardan biri, saylovchilardan kelib tushgan bu savol, partiyalar o'rtasidagi raqobat faqat saylov oldi dasturlarida, saylov arafasida bo'ladimi yoki saylovdan tashqarida ham bo'ladimi degan savollarni ilgari surishyapti. Bunga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Endi bu to'g'ri savol. Chunki saylovoldi jarayonida raqobat boshqacha shaklga o'tadi, ham ancha jonlanadi. Saylovdan saylovgacha bo'lgan jarayonda bu hali aytganimdek parlamentda o'tadi. Parlamentda partiyalar o'zaro o'zini saylovoldi dasturini amalga oshirish uchun yangi qonunlar, qonunlarni takomillashtirish, shu bo'yicha tashabbuslarni ilgari suradi. Parlamentni nazorat, tahlil faoliyatdan shug'ullanadi, joylarga yetkazadi. Shuning uchun saylovchilarimiz hech ham o'ylamasligi kerakki, bu partiyalar birdan saylov oldida ko'payib qoladi, faoliyati kuchayib qoladi va shu jarayonda jonlanib qoladi. Qolgan paytda qayerda edi? Qolgan paytda bu
deputatlar o'rtasida bo'ladi. Bironta qonun yo'qki, u qonun munozarasiz o'tsa. Bu fraksiyalarda, har bir partiyaning fraksiyasida har bitta qonun takomillashadi. Yangi tashabbuslar faqat mana 1 yilning o'zida deputatlarimiz tomonidan 17 ta qonun loyihasi tashabbus sifatida chiqib qabul qilinayotgani yoki parlamentda qabul qilingan qonunlarni takomiliga yetkazishda partiyamiz fraksiyasi deputatlari faol bo'lgan. Har bitta qonun o'sha elektorat manfaatidan kelib chiqib qabul qilinadi. Muhim qonunlar qabul qilindi o'tgan davrda. Mana misol uchun davlat qarzlari to'g'risidagi qonun. Bu biznesni rivojlantirish uchun, korrupsiyani kamaytirish uchun nihoyatda muhim bo'lgan qonun. Bu yil investitsiya faoliyati mamlakatda faqat birinchi yarim yillikda 15 milliard dollar. Bu chakana summa emas, o'tgan yilgisi bilan 2 barobar. To'g'ridan to'g'ri 14 milliard dollarga yetgan. Bu qonunning kuchi shu qonun bilan yaratilgan imkoniyat. Ya'ni 2020 yilda 1 yanvardan boshlab qator juda katta investitsiyaviy faoliyat bo'yicha imtiyozlar berildi. U doimiy ravishda takomillashtirib borildi. Bu ikkinchi bir yo'nalish deymiz yoki oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash. Mana bu yil biznesni boshlaganlar 600 mingni oshdi. Bo'lmagan oldingi yillarga nisbatan 3 barobar ko'payapti-da. Oldingi saylov dasturlarida ko'zlangan maqsad qanday edi va ularni qanchasi amalga oshdi? Misol uchun biz oldimizga vazifa qo'ygandik, tadbirkorlarga erkinlikni kengaytiramiz deb. Tekshirishlarni cheklaymiz degan. Albatta, tekshirishlar cheklandi. Erkinliklarni oshirdik. Biz soliq yukini kamaytirishni vazifa qilib qo'ygandik. Soliq yukini kamaytirishga erishdik desak bo'ladi va uni o'smasligini kafolatladik endilik. Ya'ni kamaysa kamayadi, endi o'smaydi. O'smaslik uchun soliq kodeksiga o'zgartirishlar kiritish. 20% bo'lsa, qo'shilgan qiymat solig'i 12%ga tushdi. Mulk solig'i 5%dan 1.5%ga tushirildi. Soliq yuklamasi ham 30%dan past bo'lgan nimaga tushirdik? Iqtisod, hukumat bilan. Bu albatta bu ijtimoiy soliq nagruzkasi 2 barobarga kamaydi. Soliq turlari ham qisqardi. Bu soliq ma'murchiligi ham takomillashtirildi. Nazorat tizimi ham tekshirish ma'murchilik deganda oddiy qilib aytganda hujjatlashtirish, buni soliq hisobotlari berish tartiboti, bu ham juda katta nimada. Jarimalar qo'llash amaliyoti. Bu bo'yicha ham qator bir yangi o'zgarishlar bo'ldi. Ustuvor sohalardagi monopolchi faoliyatini cheklash bo'yicha qonunlar qabul qildik. Raqobatni rivojlantirish, davlat mulkini qisqartirish. Davlat mulki ilgari 2 asosiy yo'nalish bilan xususiylashtirdi. Hozir 8 xil usulini qonun bilan joriy qildik. O'sish sur'atlari ta'minlangani uchun biz mana hozir 100 milliard dollarda ham mana yalpi ichki mahsulotimiz chiqdi. Bu katta ko'rsatkich. 6.4% birinchi yarim yillikda o'sish. Dunyoda sanoqli mamlakatlar erishyapti. Partiya tomonidan deputatlikka nomzodlarning ilgari surilishida qaysi jihatlar inobatga olinadi? Bu qonunchilikda belgilangan normalar bor, me'yorlar, yoshi bo'yicha qaroligi bo'yicha bular albatta inobatga olinadi. Eng muhimi partiyani g'oyalariga sodiqligi, partiya faoliyatida ishtirokini darajasi, ya'ni qaysi loyihalarni olib faol ishtirok etayotganligi, tajribasi hisobga olinadi. Xalq orasida xalqchil, ischil partiyani loyihalarini amalga oshirishda uni faol mehnat qilayotganligi inobatga olinadi. Albatta uni qaysi sohaga mansubligi inobatga olinadi. Va jinsi ham inobatga olinyapti. Xotin-qizlarga bu yil kvotani biz tashabbus bilan deputatlarimiz tashabbusi qo'llab-quvvatladik. 30%dan 40%ga ko'taryapmiz. Demak, nomzodlar orasida 40 nomzodlarimiz orasida 40% ayollar bo'lishi. Bu ham yo'nalish. Faol tadbirkorlar inobatga olinadi. Ya'ni elektoratimiz faol vakillari bo'lgani. Yoshlarga ko'proq e'tibor qaratyapmiz. Endi qonun tashabbusi bilan bog'liq bo'lganligi uchun sohaviy yo'nalishlarga ham e'tibor qaratamiz. Shuning uchun eng muhim mezonlardan biri uni g'oyalariga sodiqligi, uni tashabbuskorligi nomzodimizni jarayonda faolligi, xalq orasida obro'-e'tibori balandligi, o'sha amalga oshirilayotgan islohotlarda o'zini munosib hissasini qo'shayotgan, ayni g'oyalarni amalga oshirishda va qolgan faktorlar bilan birgalikdagi partiyani alohida loyihalarni amalga oshirish tashabbus ko'rsatish. Endi bu jarayonda o'ziga xos bir tanlov ham bor partiyani ichida, chunki 1 million 600 ming nafar a'zolarimiz uni ochdik biz.
5 yıl oldun bu rakam 2 barobar kamadi. Yani partiyamiz orasida xayrixohlar ko'paygan va a'zo bo'lishga intilish ko'paygan. Yani bularni orasidan tanlash oson emas-da. 1 million 600 ming a'zomiz ichidan deputatlikka bu raqobat, bu ichki raqobat bor-da. Bu majbur o'tgan 5 yil davomida, o'tayotgan 5 yil davomida o'zini ko'rsatadi. Kimdir deputat sifatida, kimdir faolimiz sifatida, kimdir boshlang'ich partiya tashkilotimizning a'zosi yoki uni rahbari sifatida o'zini jarayondagi partiyaning loyihalaridagi ishtiroki, o'sha hududda uni obro'-e'tibori, ya'ni qilgan ishlari bilan yoki qonunlarni ishlab chiqishda faolligi bilan o'zini ko'rsatganda buni partiyaning o'sha boshlang'ich bo'g'inlarida tanlov bo'ladi. O'sha tanlovdan o'tib baho bergandan keyin uni komissiya, o'sha tanlov bilan bog'liq o'zimiz ichki komissiyalarimiz o'ziga xos bir tanlovni bir shakli bor-da. Undan keyin uni yana ko'radi viloyatda. Ko'rib shuni orasidan eng saralangan, munosib ertaga bo'lajak debatlarda, raqobatda uchrashuvlarda va kelgusida shu g'oyalarni targ'ibot qilishda o'zini namoyon etadigan nomzodlarga biz kuchni beramiz, o'shalarni qo'llab-quvvatlab o'tkazadi partiyamizni o'sha vakolatli organ. Aktam Ahmadovich, ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat. Bo'lajak saylovlarda partiyaga omad tilaymiz. Sog' salomat bo'ling.